Aldab ketmaysizmi? Ishonchlimisiz? Shoshmanglar, bu videoni oxirida javobini aytaman. Ayol qizlarimiz uchun uyda o'tirgan holda onlayn magazin ochish ham oson bo'lib qoldi, chunki Xitoydagi narxlarni ko'rib siz shok bo'lasiz. Masalan, mana bu обувь lar 100 ming so'm chiqadi, mana bu тапочка lar esa 10 ming so'm, mana bu asal сумочка larni qaranglar, 12 ming so'm. Ha, to'g'ri eshityapsizlar, qizlar, atiga 12 ming so'm. O'ylanib qoldinglarmi, qizlar, kargosi qimmat bo'lib ketadi yo'q deb? Yo'q, kargosi qimmat bo'lib ketmaydi. Man sizlarga kursimda eng arzon bo'lgan kargolarni beraman. Qaranglar, mana bu telefonlarga чехол lar 3 ming so'm ham chiqmaydi, qizlar. Mana bu балетка chalarni qaranglar, 17 ming so'm, qizlar. Bu narxlarni ko'rib ba'zida o'zim ham shok bo'laman. Mana bu trendagi sumkalar 12 ming so'm. Narxlarni ko'ringlar bitta o'zlaring, qaranglar-da. Qaranglar mana. Mana bu oyoq kiyimchalar 30 ming ham chiqmaydi mana bu. Mana bu балетка chalar 35 ming, рубашка lar 25 ming so'm. Крабик lar 5 ming ham chiqmaydi. Mana bu trenddagi sumkalar 30 ming, futbolkalar 15 ming so'm. Bunda xohlagan narsalarni topsanglar bo'ladi. Поиск orqali yoki skrinshot rasm qo'ygan bo'lsanglar, rasm orqali topsanglar ham bo'ladi. Mana bu krossovkani qaranglar, qizlar, o'zimiz 200 ming so'mdan kam emas. Bu yerda 40 ming so'm turibdi, qizlar. Narxlarni ko'ryapsizlarmi? Mana qaranglar, xohlagan narsalarni qidirib topsanglar bo'ladi. Zakaz qilishni esa kursimda arzonga o'rgataman. Mana boshida bergan savol ishonchlikmi deganingizda, mana man Instagram актуал imda o'quvchilarim natijasini ko'rishinglar mumkin. Mana отзыв lar hammasi o'quvchilarimni zakazlari. O'quvchilarim tushunmagan joylarda личка da alohida ham ishlaymiz. Xohlagan payt tushunmagan joylarni so'rab olishlari mumkin. Mana hamma o'quvchilarim natijasi.